Men oshiqqan dunyo shumidi, ona? Shumidi yorug' deb nom olgan makon? Ko'rdimku, odamlar zulmlar aro zulmatlar ichida saqlayapti jon. Men oshiqqan dunyo shumi, onajon? Chirkin havosidan bo'g'zim kuyapti. Bir yuzida ikkita afti borlari mening nafasimni to'sib qo'yapti. Borib yo'qlamaydi jigarni jigar. Qo'li quruqlarga uzatmaslar qo'l. Shumidi odamlar qiyomat qadar bir-birin qulatib ketayotgan yo'l? Shumidi, onajon, dunyosi shumi? Kelganlar ketarin qo'ygan unutib, Haqning huzuriga borsa bo'larmi shaytonning qo'lini yo'lini tutib? Odamni qirishga oshiqsa odam, och qolgan kimsani ko'rmaydi to'qlar, faqat vaz o'qisa alam qilarkan oriyat haqida nomusi yo'qlar. Men oshiqqan dunyo shumi, onajon? Aytmagan edingmi oqu qorasin? Kim pulga cho'milib yuradi xandon, kim ichga yutadi mudom nolasin? Men oshiqqan dunyo shumidi, ona?